qiling. Demak, alkadenlar kimyo xossalarni tanish qiladigan bo'lsak, birinchi kimyo xossasi bir kishi reaksiyasi hisoblanadi. Ve bir qo'yamizda bir kishi reaksiyasi alkenlarda, barcha vakillarda va alkadenlarning barcha vakillarida bo'ladi. Butadien 1-3 misolida ko'rib o'tamiz bir kishi reaksiyasini mana. Butadien 1-3. Va bir kishi reaksiyasini bo'lishimiz mumkin qanday kategoriyalarga qarab. Deylik, bir kishi reaksiyasining A kategoriyasi gidrogenlash deylik. Gidrogenlash, ya'ni vodorod biriktiramiz. Vodorod biriktirganda 2 xil mahsulot chiqishi mumkin mana. Tralkani 2 bo'lakka bo'ldim. 1-2-1-2 va 1-4-1-2 mexanizmlarda kechadi. 1-2-1-2 nima o'zi? Masalan, mana tushuntiraman buni. Vodorodlarni qo'yib olganimizdan keyin mana. Endi pi bog' saqlagan uglerodlar qaysi uglerodlar? Birinchi bilan ikkinchi uglerodda pi bog' saqlagan. Xo'p, agar qush bog' yoki pi bog' bir bilan ikki orasidan uzilsa va vodorod bilasiz bir-biriga bitta kovalent qutbsi orqali bog'langan va bir-biridan uziladi va vodorodning biri bu uglerodga, ikkinchisi bu uglerodga boradigan bo'lsa pi bog' ochiladi va mana bu qush bog'ga ta'sir etmay turadi. Va CH2mi CH3 CH2 qo'shmoq qoldi. Bu yoqda o'zgarish bo'lgani yo'q. CH2 bu. Buten nechchi bu? Buten 1 bu. Buten 1 va 1-2-1-2 mahsuloti. Nimaga 1-2? Chunki birinchi bilan ikkinchi uglerodlarga 1-2 bo'lyapti vodorod. Endi 1-4-1-2 mexanizmi ham bor. 1-4da nima bo'ladi qarang. 1-4-1-2 mexanizmida mana bu pi bog' ham uzildi deylik. Tasavvur qilasiz endi. Bu pi bog' ham bunisi ham uzilgan holat. O'sha paytda bu uglerodlar bu uglerodlar bittadan qolib ochiq qoladi. Mana bu uglerodlarni ham bittadan qolib ochiq qoladi. Natija nima bo'ladi? 4 ta uglerodlar qolib bittadan nima? Ochiq. Endi ochiq qo'llar mana. Ikkinchi bilan uchinchi uglerodlar qolib ochiq-ku. Ochiq qo'llar bir-birini ulashadi. Qo'shmoqning o'rtaga siljishi bo'ladi. Ikkita qo'shmoq yo'q qoladi-da. 1-2 bilan 3 orasida qo'shmoq qoladi-da. 2 bilan 3 orasida yangidan qo'shmoq tuziladi. Chunki nimaga yangidan tuzildi? Bu pi bog'ni bu pi bog'ni uzing. Hammasi qo'li ochiq qoldi. Bilasiz, ochiq singan qo'llar bir-bir tutishga moyil bo'ladi. 2 bilan 3 bir-birini ushlaydi. Endi 1 bilan 4 ushlamaydi. Chunki uzoqda. 2 3 ushlagandan keyin mana bu 4 ta uglerodimizning 2 bilan 3 orasida yangi qo'shmoq paydo bo'ladi va zanjir boshi bilan zanjir oxiridagi uglerodning qo'llari nima? Hali ham ochiq. O'sha ochiq qo'llarga kelib vodorod birikadi. 1-4-1-2 mexanizmida birinchi uglerodga va 4-chi uglerodga vodorod keladi. Va o'shanda mana bu CH2 nima bo'lib qoladi? CH3 va mana bu uglerod ham CH3 bo'ladi. Bular o'sha vodorod bittadan eskidan bor edi. Ularga vodorod kelib qo'shilgani yo'q. Shuncha CH2gacha qoldi. Lekin valentligini bitta qo'shmoq paydo qilib to'ldirishdi. Va bu mahsulot 1-4-1-2 mahsuloti hisoblanadi. Chunki birinchi va 4-chi uglerod vodorodni biriktiradi. Va buning nomi buten-2 bo'ladi endi. Alkenlarga nomlanishni bilamiz. Uzun zanjir 4 ta uglerod bor va qo'shmoq 2 uglerodda bor. Alken buten-2 paydo bo'ladi. Ana endi alkenlar gidrogenlanishda davom etadi. Vodorod qo'yishda davom etsak, bittadan pi bog' borki hali ham. Pi bog' vodorod qo'ysa ham davom etadi. Oxir alken paydo bo'lguncha. Alken aylanguncha. Yana bitta pi bog' uziladi. Mana vodorod qo'yishda davom etamiz. 1 mol vodorod alkadien alkenga aylantirdi. Keyingi 1 mol vodorodning, demak, yana kovalent bog'i uziladi. Vodorodning biri bilasiz, endi ikkalasi vodorod bo'lgandan keyin Markovning ifodasi haqida gap-so'z bo'lish mumkin emas. Xohimizga o'zimiz vodorod bo'lsa, va natijada CH2, CH3, CH2 bo'lib qoladi. Va bu holatda mana bu joyda o'zgarish bo'lgan CH3, CH3, CH2, CH2, CH3 ga aylandi bu. Endi mana bu holatdachi? Mana bu holatda yana pi bog' bor-ku. Mana pi bog' ham uziladi-da, vodorodning biri bunga, ikkinchisi bunga keladi. Pi bog' uzilgan uglerodlarga va bu ham CH2 CH2 bo'ladi. Natija nima? CH3 CH2 CH2 CH3 bo'ladi. Yagona moddaga birlashadi. Va hammasi normal butanga o'tib ketdi. Demak, butadien 1-3ning dastlabki gidrogenlash mahsulotlari buten 1 va buten 2lar. Keyin gidrogenlash mahsuli demak alkanga o'tib ketdi, normal butanga o'tib ketdi. Bu endi gidrogenlashdi. Endi galogenlash deymiz. Galogenlardan fluor, xlor, brom, yod biriktirish. Endi biz brom biriktirish haqida gap kelsam, bu yerda ham yana o'sha butadien 1-3ni
etalon qilib olamiz, chunki 1-1-2-ish va 1-2-1-2-ish, 1-4-1-2-ishlar aynan shu moddada yaxshi kechadi. Hop, CH2SS divinil va bunga deylik vodorod qo'shgandan keyin, galogen qo'shgandan keyin brom 1-2-ishini ko'rib o'tamiz dedik, galogenlash. Va buni bromli suvni rangsizlanishi deyish ham mumkin, chunki mana shu narsani tahlil qilib ketamiz, bromli suvning rangsizlanishi. Brom bilasiz suyuqlik va bromning suv erishidan eritma bromda rangiga o'tib qoladi. Va brom bilan reaksiya qilish uchun moddalar o'ziga brom tortib olgandan keyin o'sha eritmada brom qolmagach, brom berayotgan rang yo'qoladi-da, yana bromli suv rangsizlanib qoladi. Xulosaki, organikada bromli suv rangsizlandi degani brom reaksiya kirib ketdi degani. Ya'ni galogenlash degani bo'lib qaraladi. Bromli suv rang, bromli suvni nimalar rangsizlantiradi? Bromli suvni pH saqlagan, to'ymagan uglevodorod rangsizlantiradi. Alkin rangsizlantiradi, alkadien, alkin rangsizlantiradi masalan. Chunki pH bor, pH'lar ochilishi hisobiga yana qarang. Mana bu yerda 1-2-1-2 mexanizmida shu yerdan pH uzuladi-da, 1-2 uglevodorod qo'li ochib qoladi va biz bromlarni 1 va 2 uglevodlarga beramiz. Mana buni qo'shib o'zida turibdi va buni nomi nima bo'ladi qarang. 1-2-1-2 mahsuloti bu. Nomi qanday bo'ladi? Qo'shib yuqori tarafdan kelamiz. 1-2-3-4. Va buni nomi 3-4 dibrom. 3-4 dibrom buten nechchi? 3-4 dibrom buten 1. 1-2-1-2 mahsuloti. 1-4-1-2 nima bo'ladi? Mana bu pibog'i uziladi deylik. Natijada 4 ta uglerodan ko'ra ochiq qoladi. Bu bilan bu o'zaro bog' paydo qiladi. 2 bilan 3 o'rtasida qo'sh bog' paydo bo'ladi. 1 bilan 4 ni qo'li ochiqadi va endi shularga brom keladi. Endi buni nomi nima bo'ladi? 1-4 dibrom. 1-4 dibrom buten nechchi? 2. Bu 1-4 birikish mahsuloti. 1-4 birikish mahsuloti. Endi bularga ikkala mahsulotga ham brom qo'shishda davom etsak, bularga brom qo'shishda davom etsak nima bo'ladi qarang? Yana bromlash davom etadi. Buning sababi hali bromlangan mahsulotlarda yana pivo bor-da, yana pivo ochish mumkin. Endi mana bu brom-brom orasidagi qutubsiz kavalent bog' uzilish hisobiga, mana bu pivolar uzilish hisobiga bromning hujumidan bu uglerodga ham bitta brom, ikkinchisiga ham bitta brom kiradi-da. Endi mana 3-4 uglerodlar ham brom saqlagan. Birikmaga o'tadi. 1 bilan 2 da brom avvaldan bor edi. Mana bu joyda 3 bilan 4 da ham 1 bilan 2 da ham uzilgani uchun 1-2-3 tetra brom butan bo'ldi. Endi buni sizlarchi. Endi mana bunda ham qarang. 2 bilan 3 orasidagi pivog uziladi, uglerodlar qo'li ochiladi. Bitta brom bunisiga, ikkinchi brom bunisiga va 2 bilan 3 ham brom ushlaydi. Va yana 4 uglerodlardan brom saqlagan alkan o'zlasi bo'ladi. Bu ham shu bitta mahsulotga birlashadi. Va buning nomi nima? 1-2-3-4 tetra brom qo'shboq saqlamagani uchun alkan o'zlasi butan. Demak, shunda savol tushishi mumkin ekzamenlarda. Butadien 1-3 maksimal bromlanganda qaysi alkan o'zlasiga aylanadi desa javob mana. Qaysi alkanlar o'zlasi bo'ladi desa javob mana. 1-4, 1-3, 1-4 va 1-2-1-2 mexanizmlar bo'yicha. Endi C kategoriyada galogenlashni ko'rib o'tdik. C kategoriyada keling marmul ko'rib o'tamiz. Gidrogalogenlash. Gidrogalogenlash. Galogenlash, ya'ni plus H brom. H galogen, vodorod galogen biriktirish. Uni ham mexanizmi xuddi butadien 1-3 da yuqorida ko'rib o'tgan mexanizmlarimizdek, faqat birinchi bilan ikkinchisi o'xshashligi ikkalasida ham birinchisiga ham ikkinchisiga ham H, bunda birinchisiga ham ikkinchisiga brom. Endi mana bu joyda biroz farqli tomon bo'ladi. Endi qo'shib pivog uzilgan pivoglarni ikkita qo'liga birikadigan atomlarning biri vodorod, biri brom. Qaysi biriga vodorod, qaysi biriga brom bo'lishi endi Markovnikov qoidasi aql beradi. Ana shu qoidani bilishimiz kerak bo'ladi. Endi 1-2-1-2 mexanizmi bo'yicha ketadigan bo'lsa, pivog uziladi. Mana pivoglarni birini uzdik. Ikkala qo'li ochiq qoldimi? Endi Markovnikov aytadiki, vodorod galogen yoki suv birikkanda vodorod ko'p uglerodga, brom vodorod kamiga, galogen yoki OH kamiga boradi deydi. Nachada bu CH2imiz nomi qoldi? CH3. CH esa galogenni o'ziga ushlaydi va bu yoqda o'zgarishmaydi hozircha. Bu 1-2-1-2 mexanizmidan chiqqan mahsulot, buning nomi nima bo'ladi?
Xushbo'y yaqin tomondan ketilsa agar 3 brom, 3 brom buten 1. 1 2 1 kishi mahsulot. 1 4 1 2 da ikkinchi pivo ham parallelni uzilib, to'rtta qo'l ochiq qolib, 2 bilan 3. İkinci, üçüncü uglerotlar bir-biriga qo'l berib valentligini to'yintiradi-da. 1 bilan 4-chi uglerotlarning qo'li ochiq qoladi va bu ham sixishki, bu ham qarang, endi Barkovning qoidasi bo'yicha vodorod vodorod ko'p ekan, lekin 1-chi uglerotdan 2 ta vodorod, keyingisi ham 2 ta. Demak, bunda vodorodni xohlasangiz bunga ham xohlasangiz bunga bering, farqi yo'q. Ikkalasi ham bir xil mahsulot chiqadi. Keling, men chap qo'ldagi birinchisiga vodorodni bersam, SH3, to'rtinchisiga brom beraman. Natija nima bo'ldi? Natija deylik, qo'shboq yaqin tomondan kelsangiz, bu yoqdan ham qo'shboq kelsa, bu yoqdan ketsa, lekin radikal bu tomondan yaqin, shuning uchun bu tomondan ketasiz. 1 2 3 4 bo'ladigan bo'lsa, buning nomi 1 brom buten nechi? 2. 1 brom buten 2. Endi bular yana vodorod galogenlanish reaksiyasiga kirishda davom etadi. Buning sababi hali yana pivo bor. Endi tasavvur qiling, pivo 1 2 1 kishi mahsulotda İkinci uglerod orasida qolgan edi. Vodorod endi vodorod ko'piga, ya'ni Markovning kamal qiladi. Brom vodorod kamiga bo'lsa, SH2 SH3 bo'lib qoladi. Endi mana bu reaksiyadan, mana bu mexanizmdan keyin strelkani o'sha borayotgan qismdan olib chiqay. 4 uglerod yozaman. Vodorodni bunga beradigan bo'ldik. Vodorod ko'piga vodorod. Bu demak SH3 bo'lib qoladi. Brom ikinci uglerodga bordi, o'ngdan chapga ketganda. Xo'p, shundoq ham ikinci uglerodda brom bor edi. Unisi SH3 edi. Va mana bu modda nima endi bu? 2 3 dibrom. 2 3 dibrom butan olish kerakdik. Endi keyingi holat. Keyingi holatda 1 2 1 kishi mahsulotiga yana qashbron biriktirdik. Mahsulot chiqardik, nomladik. Endi 1 4 1 kishi mahsulotiga. Pi bog'ni topasiz, uzasiz. Vodorod bunda ham bitta, bunda ham bitta. Endi vodorod qaysiga bo'lsa farqi yo'q. Markovnik bo'yicha vodorod ikkalasi bir xil saqlasa, keyin vodorodni bir gal bunga bering. Bu SH2 bo'lib, u brom saqlaydi va 1 2 dibrom bo'ladi. Endi bir gal vodorod bunga kelib, bromga kelsa, 1 3 dibrom bo'ladi. Endi bu holatda ikki xil mahsulot chiqishi mumkin. Qanday mahsulotlar? 4 uglerod chizaman. Endi mana birinchi holat bo'yicha vodorod kelin bunisiga borganda brom bunisiga keladimi? Demak, o'shanda brom bunda ham paydo bo'ladi, brom birda ham bor edi. Endi vodorod bir gal bunisiga borib, bunisiga borsin. Vodorod bunga borib, brom unisiga borsa agar, uchinchisiga. Bunda brom 3 ga tushadi. Va mana 1. Mana bu holatda 1 2 dibrom 1 2 dibrom butan olishga erishdik. Mana bu holatda 1 3 dibrom butan olishga erishdik. Va uchala moddaning nomi qarang, bir xil emasda. Bu 2 3 dibrom butan, 1 2 1 kishi mahsulotdan so'ralgan. 1 2 dibrom butan, 1 3 dibrom butan. Ularning nomlari har xilligidan. Mana bu joyda nimaga ikkita mahsulot chiqdi, mana shuni tushundingiz, yana bir eslatib o'taman, qarang. Qo'shboq tushgan uglerodlarga qaraysiz. Pi bog' saqlagan, to'yinmagan uglevodorodlarga, vodorod galogenit yoki suv birikayotgan paytda Markovnik mexanizmini o'rganib chiqqan. Vodorodi ko'p uglerodga vodorod boradi degan, lekin mana bu holatda ikkala uglerodga vodorod bir xil saqlaganmi? Demak, bir gal vodorodni bunga bering, o'sha paytda brom bunga berasiz. O'sha paytda 1 2 dibromli hosila chiqadi. Lekin vodorod bunga ham kelishi mumkin-ku. Bu ham qoidangiz emas-ku. Ikkalasi bir xil vodorod saqlasa, vodorodni kallasiga bog'liq o'sha paytda. Endi kallasi bo'lmaydi-ku. Endi masalan, mexanizmda idishishi bo'lyapti-da endi. Vodorod masalan bunga borsa-da, brom bunga borsa, u paytda 1 3 dibromli hosila chiqadi mana. Tushunasizmi demoqchiman? Va endi bir kishi reaksiyasini D kategoriyasini A kategoriyasiga o'chirib yozaman. Gidratlash reaksiyasida. Endi gidratlash nimaga o'xshaydi? Gidrogalogenlashga o'xshaydi. Çünkü H brom emas, H OH birikadi. Va bunda ham birikish Markovnik qoidasi bo'yicha ketadi. Prosta H ni vodorod ko'p uglerodga, OH ni kamiga berasiz. Brom rolini OH bajaradi bu joyda. Mexanizmlar bir, shuning uchun ham siz organik kimyoni yaxshi o'rganishingiz faqat mexanizmga e'tibor bering. Quruq yozish bilan ish bitmaydi. Demak, buni gidratlash deymiz. Va bu kategoriyani A emas endi, deylik D kategoriyasi deymiz. Gidratlash. Butadiyam ruch. Bir kishi reaksiyasi borayotgan moddamiz, yana bir karra yozamiz. SH2, SH, SH, SH2. Biriktiramiz HOH, suvni HOH deb yozib qulay. Sababi suvni ikki qismga bo'lish uchun oson. H-i, deylik, 1-2 1 kishi mexanizmida H vodorod ko'piga borsa, OH vodorod kamiga borsa, mana strelka olib kelyapman. Natija nima bo'ladi qarang. SH2 va SH3 bo'ladi.
Kuş bak yok oladı, yakka bak gaylanadı. Sıxhaş, kolüge bitti okhaş müşteydi. Çünkü bunge okhaş gel yaptı. Ve sıxhaş ki, bunlarda özgürlük bulma yaptı. Bu bir, iki, bir kişi mahsul otu bölgen. Bu da ne olaymış yani karayın. Kuş bu yakın tomundan kelamız. Birinci, ikinci, üçüncü, törüncü bir yorotlar. Bunun nomi Buten 1, 10, 3. Okhaş grupu ol kuşucası oladı. Tek işte alkan ol kuşamız da alkan ol değil adı. Ol 3 degen de bana Buten 1, bu yönde yukarıda erken kapımız. İşte iki de sınıfın önüm aslında saklayın. Mesela organik modda molekülerde okhaş saklarsa o spirit de parladı. Eğer kuş baksanız alken de parladı. Bunu alken taraftan nomle yapmak. Eğer okhaş bölümümüzde Buten 1 dermedik. Buten 1, ol 3 degenimiz. 3. yorunda olunu saklayın. Yani okhaş saklayın. Spiritlerdeki falan saklayın. Bir iki bir kişi çıkmak oldu. Yani bir tur bir kişiler mi böyle? Bir tur bir kişide bana bir pivo hamusun adı. Tur tur yorut kolu açık oladı. 2003 bir bir kol verip valetliğin Twitter'ı oluşadı. Ve bir bilen turunu uyarotların kolu açık. Ve şimdi birinci uyarottan kaç iki de, ikincisi de kaç ne işte iki de. Kaç koklayan bir tezgi borsun. O kaç koklayan tezgi borsun. Çünkü fadrotlu tek bir genden ki barkofini koyduysan var kılmaydı. Şimdi bitti sıhhaş ikimiz, sıhhaş üç buladı. Bitti sıhhaş ikimiz, özde o kaç saklayın. Şimdi bu tüyünmegen spirit deyip açış mümkün. Demek ki tüyünmegen. Uyuru zancırda tüyünmegenlik var, kuşmak var, hem spirit, o kaç grubası var. Şimdi bunu alkin tamamen karab nomlansa eğer. Bu taraftan gitseniz ikinci uyurutta kuşmak var. Bu taraftan hem ikinciler. Şimdi radikal bu tarafa yakın. Şu üç taraftan gittilerken, ikinci dereceye koladığında radikal tamamen kararlı koladığında. Bu normal buladı, dedik. Bu teyindeyimiz 2, ol 1. Normal geldim, bir kılınca çıkmadı. Bir kılınca çıkardım, bitti modda çıkardım, bitti modda çıkardım. Şimdi bu modda, bu modda. Yani hidratlanışta devam etişi mümkün. Sabah, yani pibogning borligi. Şimdi bana bu pibog uzunladı. 1-2-1-2'den çıkan mahsulot. Şimdi vadarot köpüge vadarotunu verdik. Kamiga okhaşını verdik. Neticede, okhaş bunga geldi mi? Neticede, okhaşlar ne için çünkü yoruldu da bu kaldı. 2-3'de bu kaldı. Öşe mahsulotlu o zaman karay. 4 uglerod. 2 uglerod OH ne oldu? 3 uglerod öz OH bor edi. Va vodorodlar yozib o'tirmay yapman, mayli CH3. Ularni to'ldirib olasiz. Deylik, bu yoqdan CH3, CH, CH. Endi bundan nima bo'ladi, qarang. Butandiol. Butandiol 2 3 deylar. Uzun zanjirda 4 uglerod bo'lgan alkan butan, 2 ta OH bo'lgani uchun diol, ol grupasi bitta OH kasida ol deylar, ikkitasi diol deydi. Butandiol ki OH uchun uglerodlar raqamlarini ko'rsatish uchun butandiol 2 3 dedik. Demek 1-2 birikiş mahsulotiga suvning 1-2. Endi 1-4 birikiş mahsulotiga suvning 1-2 qarang. Endi bunda vodorod nechta qarang? Vodorod bitta, vodorod bitta. Barkovning hukmi bo'yicha vodorod ko'pmiga vodorod, lekin vodorod bir xil ko'p. Birinchi holatda vodorod kerak bunga borsa, OH kerak bunga borsa. U paytda nima chiqadi? Именно shu strelga borayotgan joydan chiqib mahsulot chiqarib beraman. Vodorod bunga borsa, bu CH2 bo'lib qoladi. Bunga OH kelsa nima bo'ladi? OH saqlaydi. Bu özü ise eskiden OH saklarıydı bana. Ve bu modların ne var mı? Butandiol 1-2. 1-2. Şimdi eğer koşmak istiyorsan uglerodlarda vodorod teng bölse, o kolda vodorod kaysa gibi versen fark yok, doğru mu? Ve biz bana bunge vodorod verdik. Lekin vodorod bunge borçu mümkün mü? İhtimaller nazarası mümkün. Ve vodorod bunge borsa bu OH saklamaydı, vodorod bunga kelsa, OH bunga keladi, OH bir bilan uchga tushib qoladi keyin. Va o'sha mahsulotni ham yozaman, 3-chi xil variant. OH'ni 1-ga, 3-ga berdik. Vodorodlarni mana hammasini to'ldirib chiqamiz, bunga ham to'ldirib chiqamiz. CH2, CH2. Butandiol. Butandiol 1-3. Butandiol 2-3, butandiol 1-2, 1-3. Uchalasi ham alohida nomlarga ega, alohida moddalar. Ve sizga savol berishim mumkin, deylik, buten 1, ol 3, yoki butadiyen 1-3 ning 1-2 birikish mahsulotiga gidratlanish davom ettirilsa, qaysi mahsulot olinadi? Mana bu mahsulot olinadi. Butadiyen 1-3 ning 1-4 birikish mahsulotiga, mana bu 1-4 birikish mahsuloti, 1-4 birikish mahsulotiga suv yana qo'shda davom etsak, qanday modda yoki lar olish mumkin desa, ikkita modda olish mumkin. Çünkü bana bir de variant iki var. Vodorodni bir gal bunga berib, OH'ni bir gal bunga berib, mana bu moddan chiqardik. Bunisi ham borish mumkin, chunki bilasiz, bu bir mol modda bo'lsa, bir molda 6023 ta milliard trillion dan ziyod zarracha bor. Keling, trillion tasini, yarim trillion tasini buraya aksani bersin, yarimini buni
bilirsin. Yetadi zarracha. Ming xil variant ham yetadi. Agar ming xil variant bo'lsa. Lekin bu yerda faqat 2 xil variant bo'lgani uchun bunisini ham bunisini ham chiqar. Reaksion idishi ichida ana shu uchala modda ham bo'lishi mumkin. Demak, ko'rib qo'yamiz.